Mana yana Cobalt so'ragan ekanlarmiz, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Yon qismlarining ko'rinishini ko'rdik. Aziz, mana yana Cobalt so'ragan ekanlarmiz, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Kraskalar 100% toza, metani bor. Metan qo'yilgan, temir metan gaz balonlari o'rnatilgan. Variant eng kami qancha pul bo'ladi? Telefon qilsam sizga 60 million pul bo'ladi. Qo'ng'iroqsa qolgan variantga kelishsa bo'ladi. Qayerda mashinasi edi? Termizda o'zining. Uncha bo'lmagan. Orta taraf görünüşlerini görüp duruyoruz bana. Salonun eşyalar kısımları kovu tozu koyulgen bir yer başka. Poligonumuzdan var, çıkanımız özel işe doğrusu. Bazen altınlığa altın sınırlı görünüşü yürüyen 76 kilometre teşkil etmek. Hazırma tıklığı ayetiliş kilitliğin arkada şöyle. Ve düşünün ötelik. Ravon yenilmeler. Sözgen iken bundan taşları. Evet, sofarala. Bundan görünüşleri. Kul vermeyen yüz yolda 89 gibi vermeyiz. Varianti gelişti böyle de. Gelişti böyle. En kamı kança pulu var mı? 60 milyon pulu var adam. Varianti konuroksa böyle de. Telefon. Varianti gelişti böyle. En kamı kança. 50 milyon, 60 milyon pulu var mı? 70 milyon. 50 milyon pulu var ise varianti gelişti böyle. Demek hakkında özgün olmasın artık. Nartın kança et yaptı. 77 aydılar. Vermeyen 68 dönemiz. Variant var. Kendisi böyle. En kâmi kança pulu var adam. Variant de sizi bezo taksın. 50 milyon atrafı da pulu var adam. Konro kılıyorsa böyle. Mana yana Cobalt so'ragan ekanlarmiz, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Yon qismlarining ko'rinishini ko'rdik. Pozitsiya ikkinchi va pozitsiyada ishlatdi. Hozir yana aniqlashtiramiz. Mana motor holatlari ko'rinishi, ABS tormoz sistemalarimiz ham bor i konserlar ham albatta bor mashinada. Xo'p, balonlar 185-75 14li diska balonlar taqilgan mashinaga. Eşik aşkı kısımlarını görüşmek istiyoruz. Poligimizden bor çihalımız özellikle bar ürünatılmagan. Yürgeni 19494 kilometr masafanı basıp ötken maşinada. Başka koşunca hiç kandı özgertirişle kırıtılmagan eken. Tamam, eşik kısımları gel. Hop, bana ki eşik aşkıları, orka tamamları yani görünüşleri bir de tepede. Albatta orkaya takış için pardalar bor. Orqa yon oynalar uchun. Yon qismida mana uzoqroqdan ko'rinishlari. Xo'p, orqaga keladigan bo'lsak, benzinda yuribdi maka. Benzinda yurgan mashina zapaskalar o'z o'rnida, hech qanday qo'shimcha narsalar yo'q. Xo'p, mana yon tarafdan ko'rinishi. Kraskasi top toza. Mashinada fitnesi bor. Qaysi tarafda? O'ng tomonda. Men bu yurman. Ha, mana hozirroq ko'rinibdi ekan. Bo'ldi. Ha, oldiga o'zim qarasa sal sezilar ekan. Chizig'i bor. Qayerda mashinasiga? Jar qurg'ondiki. Narxi qancha bo'ladi? 95 aytayapsiz. Bermaganingiz bo'ldi? 92 ga bermaysiz. Variant bormi? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga, barterchi. Barter. Barter faqat naqdga sotiladigan mashina. Telefon raqamingiz aka? 94. 94 kodi bilan 207-0003. 207-0003 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Bu yo'q, bular xaridormi aka? Qanchaga so'rashyapti? Sir bo'lmasa. Ko'rishyapti hozir. Ha, hali so'rashganlari yo'q. Atega. Savdo mana Cobalt so'ragilarga 2014-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi. Yon qismlaridan ko'rinish, old qismidan ko'rinishlarni bir marta ko'rsatib o'tamiz, undan keyin qolgan ma'lumotlar bilan sizlarni tanishtirib o'tishda davom etamiz. Yon qismidan ko'rinishlarini ko'rdik. Motor holatlarida pokolenniya metallari bor, ko'rib turibmiz-da, motorda qo'shit ovozlari yo'q, normal holatda. Bundan tashqari bizning sistemalari bor. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p, nechilik balonlar? 185 ga 75 o'tirlik diska balonlar taqilgan mashinaga. Eshikka, ichki qismiga keladigan bo'lsak, 96 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Eshikka shu qismlarni ko'rinishini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor. Normal chihol qilinmagan, bar o'rnatilgan. Audio sistemalar ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Mejigar pultlar o'rnatilgan bundan tashqari. Salonda boshqa qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilmagan. Polni shunga qilingan. Aytdim aka, 100% shumkasi bor ekan. Shumkalar bo'lgan hamma tarafi, orqa taraflaridan ham ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Xo'p. Ochoring aka. Mana yon taraflaridan ko'rinishi, Cobalt'lar qaytyapti. Sotilgan, sotilmagan hammasi. Orqa qismida mana bagajda. Xo'p, mana tabletka propan gaz balonlar qo'yilgan, choklarida chirib qolgan joylari yo'q. Orqada mashina yo'q, keladi. Xo'p. Aha.
Kraskasi qanday ekan buni aka? Krilosi bilan kapotda. Oldi kapotda, krilo qaysi kapot? Qaysi krilo? O'ng tarafda kriloda kraskasi bor. Qolgan joyi toza. Boshqa hech qayerda kamchiligi yo'q, motor-pator hech qayerda kamchiliklari yo'q. Qayerda mashinasi aka? Deno shahrining o'zining mashinasi. Narxini qancha aytyapsiz? 77 aytdilar. Bermaganingiz? 68 deb aytdi. Variant bor. Kelishsa bo'la. Eng kami qancha puli bor odam variant deb sizni bezovta qilsin. 50 million atrofida puli bor odam qo'ng'iroq qilsa bo'la. Telefon raqamingiz aka? 99. 99lik 705 54 54 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz akalar. Mana Cobalt degan aklamizki 2014-yilda ishlab chiqarilgan 2-pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi. Yon qismlarining ko'rinishini bir ko'rib o'tdik. Motor holatlarini ko'rib turibmiz. Mana har doimgidek 105 tot kuchiga ega bo'lgan motor gaz ustanovka qilingan. Bu yerda buni abstorm sistemalari bor. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan 205 ga 70lik 14 diska balonlar taqib qo'yilibdi. Eshik asqa qismlari kelsak, mana eshik asqa qismlarining ko'rinishi poligimiz yo'q, chexolimiz ham qilinmagan, bar o'rnatilgan. Yurgan 28 mm tashkil etyapti. Audio tizimlarimizni ko'rinishini ko'rib turamiz akalar. Qo'shimcha boshqa hech qanday salonda o'zgartirishlar kiritilmagan. Shumka bor ekan. Mashina shumka qilingan ekan. Yaxshi mana. Eshik asqa qismlari yo'q, bu taraflaridan ko'rinishlarini barchasini ko'rib o'tdik mana mashinada. Pulut bilan orqasini bitta bosib olasan. Ochilsa orqasi. Mana orqa yon taraflaridan ko'rinishi mashinaning. Bu menimcha ko'rinishiga qaraganda kraskasi tozaga o'xshayapti. Pulutni ikkita bossang ochiladi. Bo'ldi. Mana orqada metan. Sal chetini ochilik. Temir metanmi? Tam bitta ko'rsa, bo'ldi, shartmi? Sal ko'rinsa bo'ldi. Mana temir metan gaz balloni ustanovka qilingan. Zapaskalar o'z o'rnida. Kraskasi qanday ekan buni? Kraskasi mana shu yerda bor-ku. Oldi krilodan. Oldi krilodan ozroq bor-ku, mana bu yerimi. Ha, petna ekan, ozgina mana bildim turibdi, ozroq. Qolgan joyi toza. Ha, qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'on mashinasi. Narxi qancha bo'ladi? Narxi 82 deb. 82 aytilyapti. Savdo bo'ldi bugun. Qanchaga bermadingiz? 79 berilmadi. Variant bormi? Variant bor. Variantga kelishsa bo'ladi. Eng kami qancha? 50 million, 60 million puli bor bo'lsa, 70 million. 50 million puli bor bo'lsa, variantga kelishsa bo'ladi. Telefon raqamlar? Telefon raqam 94lik. 94 kodi bilan. 207. 0909. Raqamlariga qo'ng'iroq qilib bemalol bog'lanaverasizlar mana shu mashina uchun. Yoqqan bo'lsa albatta. Cobalt'la qatorda ko'rsatishda davom etamiz akalar. Galdagi Cobalt'imiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rinishlarini ko'rib turamiz mana. Yon qismlaridan ko'rinishi. Motorlarimiz ovozlari eshitilibdi. Ovozi qo'shimcha ovozlar yo'q motorda, hamma tomoni yo'q. Abstorm sistemalar hammasi o'z o'rnida. Xo'p. Balonlar normalmi? Xo'p. O'zi 205 ga 70lik 14lik diska balonlar taqilgan. Balon holatlari yangi sistemada turibdi. Xo'p, eshik asqa qismlari mana prostoy variantidan poligimiz ham bor, chexolimiz o'zimizda. Bar o'rnatilmagan audio tizimlar ko'rinishi yurgani 18 000 km masofani bosib o'tgan mashina. Bu qo'shimcha boshqa o'zgartirishlar yo'q mashinada. Shunga bo'lmagan, albatta deshmasam benzin deyibdi mashina. Mana shifka qismlari, eshikni orqa tarafini ko'rinishlari benzin deyibdi ekan bu aka. Benzinda yurgan mashina, hali gaz o'rnatilmagan, yangi. Mana. Yon taraflaridan ko'rinishlari. Xo'p. Qayerda mashinasi edi-ka? Denovda o'ziniki. Narxi qancha aytganmiz? 100 million. 100 million aytilyapti. Pozitsiya 1mi? 1-chi pozitsiya 100 million aytilyapti. 1 euro variant. Sizda nasi edi unda? Yo'q. Sizda nasi degan variant? Oddiyda? Ha, oddiyroqda. Bugun bermaganingiz bo'ldi-ka? 89 ga bermaysiz. Variantga kelishsa bo'ladimi? Bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Eng kami qancha puli bor odam telefon qilsin? 60 million. 60 million puli bor odam variantga qo'ng'iroq qilsa bo'ladi. Telefon raqamingiz? 91. 91 kodi bilan. 232. 75 75 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar.
Mana dostlar kobalt so'raganlar uchun 2012-yil birinchi chiqqan koboltlardan 2012 pozitsiyasi ikkinchi pozitsiyada ishlab chiqarilgan. Oqsimlarning ko'rinishini ko'rdik. Motorlar har doimgidek 1.5 motorlar. Xo'p, metan o'rnatilgan, avestorni sistemalari bor. Bu tashqi tarafdan hozir motor qismida aytilish kerak bo'lgan narsalar shular. Aka shuni o'taylik. Xo'p, balon qismiga kelsak, balonli yumshoq balonlar taqilgan, yangigina bo'lib turibdi, sustenasi zo'r. Nikl o'rnatilgan eshik taraflariga. Eshik apshi qismlarini ko'rib turamiz. Mana xromlardan yaxshigina qilib ishlovlar berib, normallik ko'zga chiroyli ko'rinadigan qilib qo'yibdi. Kobalt yozuvlari o'rnatilgan, poligimizdan bor, chexolimiz bor. Bar albatta o'rnatilgan, audio sistemada Pioneer magnitofon qo'yilgan, video registratorimiz bor. Bundan tashqari kalitizda bo'lsa hozir yana ham ko'rib olamiz. 68 000 km masofani bosib o'tgan mashina. Xo'p. Bunga o'rnatilgan bo'lgan orqa ochish o'rnatilmagan. Orqani hozir shunday ochamiz. Shunga yo'q. Orqa qismini ko'rinishlari mana. Orqa tomon poliklar, jihozlar hammasi bor. Mana orqa taraflar. Xo'p. Yaxshi, eshik yopilishlari ham yon qismidan ko'rinishi. Ravon emblemalar qo'yilgan ekan bundan tashqari, Mercedes faralar yon qismidan ko'rinishlari. Xo'p, orqasini bir ochsak-ya. Orqa temir betani 80 talikmi 90 talik temir beta o'rnatilgan ekan, ochayotmaymiz. Zapaskalar hamma narsasi bor. Narxi aytilayotgani qancha edi? 83 aytilib turibdi. Variant barteriyollari bor. Kelishsa bo'laveradi. Variantga yarmimi? Qancha? Boshida yarmi bo'lsa, qolganini gaplashirsa bo'laveradi. Deno o'zining mashinasi. Telefon raqamlar? 97lik 350 0002 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana kobalt so'raganlar uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan kobalt avtomashinasi 2-chi pozitsiyada ishlab chiqarilgan. Yon qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turibmiz mashinada. Motor holatlari kelsak, har doimgi hamma o'rganib qolgan 1.5 105 tortishiga ega bo'lgan motor. Avestorn sistemalari bor. Deno mashina bozoriga. Balonlar 14lik diska balon taqilgan, balon holatlari o'rtacha sustenada turibdi. Salonchi qismiga kelsak, salonda mana eshik yopishgan qismlari kobalt yozuvi qo'yilgan, bu yerga pastga poligimiz ham bor, chexolimiz o'ziniki, zavodga bar o'rnatilmagan, audio sistemalar ko'rinishi yurgani 76 000 km tashkil etmoqda. Xo'p, bundan tashqari bu yerda qo'shimcha chiqindi o'zgartirishlar kiritilmagan. Xo'p, kalit o'zida bo'lsa, sirasi. Xo'p, orqasini ochmasak. Orqasini ochdik. Kaliti joyiga qo'yamiz. Shunga bo'lmagan. Mashinani orqadagi eshiklar apshka qismi, kobalt yozuvi, poligimiz bor har doimgidek. Ichki holimiz o'ziniki. Orqa qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Shunga bo'lmagan dedik mashinani yon qismlaridan ko'rinishi. Xo'p. Dizaynasiga bir ko'ramiz mana mashinada. Keyin orqasida mana buni qaranglar, Supra. Normalligina bu chiqarib beradi ovozni. Benzinda yurgan mashina, chiqindi gaz faz o'rnatilmagan, ovozni lekin zo'r chiqaradi bu aniq. Afsus, biz eshittira olmaymiz, chunki videoni avtorlik huquqlari sababli. Xo'p. Kraskasi qanday ekan mashinadagi? Kraska radmoy. Kraska toza, chiqarda yo'q. Motorda kamchilik yo'qmi? Yo'q, yangi motor. Chiqar kamchiligi yo'q, qarochi. Qayerda mashinasi? Qumqo'rg'onlik. Narxini qancha aytyapsiz? 85 deyapmiz. Aha, 85 aytib turibsiz. Ha, aytib, 72 qilishni bermadi. 72 bermadingiz. Variant kelishasizmi? Variantga yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Barterchi mashinaga? Yo'q. Unga ham yo'q. Telefon raqamlaringiz? 99lik 592 58 34. 99lik 592 58 34 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Yana kobalt so'ragan ekanlarmizki, 2020-yilda ishlab chiqarilgan kobalt avtomashinasi. Yon qismlarining ko'rinishini ko'rdik. Motor holatlari har doimgidek 1.5 105 tortishga ega bo'lgan motor. Bu yerda avestorn sistemalari bor. Ularda 1.5 bilan 105 tortishga ega bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, balonlar yumshoq balonlar taqilgan. Xo'p. Qana bular balonda. Xo'p, 14lik diska balonlar 205 ga 70lik
Diske balalar. O yılgın. Eşik afşika kısımlarını görünüşünü gördün mü? Variant Euro variant ama. Euro variantta giyken hopoliklerimiz, çekollarımız var. Yurgani 22.729 km ekan, bundan tashqari bu yerda audio sistemalar ko'rinishlari, bar o'rnatilmagan torpedamasiga mana bunaqa chiroyli qilib qo'yilgan. Bu boshqa qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Yevro bo'lsa, sidena fi deganimi, ismi deganimi? Ismi degani ekan, ha? Shunga bo'lmagan. Orqa taraf ko'rinishlarini ko'rib turamiz, mana orqada ham boshqa o'zgartirishlar yo'q mashinada. Yon kısmında ama ne görünüşü maşinan. Sizi yine körü bitiyoruz bana. Hop. Orkasını bitti açalım da orkasını bitti göstereyim. Orkada benzinde yürüptü maşina. Hop. Çok kısımlarını bitti. Görsel torsek bana. Zapaskalar özünü örnüde durup da hala hiç hani yaz uyuyamış bana. Bir martiyen düşmeyen şekilde hala. Zapaskalar düşmeyen hala. Kraskalar toza albatta. Hop, 2020 ekan yili. Qayerli mashinasi aka? Aha. Denovda o'zini ekan. Narxi qancha aytdingiz? Narxi 110 deb. 110 aytasiz. Bugun bermaganingiz bo'ldi? Savdo hozir 110 deb. 100 gacha bo'ldi. 100 gacha bo'ldi, bermay turibsiz. Variantgacha buni? Variantga yo'q. Faqat naqdga. Bartercha birorta mashinaga? Nexia bo'lsa ko'ramiz. Nexia bo'lsa barter qilsa bo'laveradi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 99'lik 422 22 65 rakamlarıyla qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasiz akalar. Qanday ma'lumotlar kerak? Yoqqan bo'lsa telefon qilib savdolashib olaverasiz. Mana yana Cobalt so'ragan ekanlar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Kraskalari 100% toza, metani bor. Metan qo'yilgan, temir metan gaz balonlari o'rnatilgan mashinaga yoqsinlar ko'rinishini ko'rdik. Motor holatlari normalizatsiyada, balonlar mana saka disklar taqilgan chiroylilaridan, balonlar normal 205-55 12-li diska balonlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, vashcha qitchu turibdi, normal dahshat turgan. Bu yerga pastiga mana nikl o'rnatilgan, normal holatda turibdi. Hop, birdan yurganiga qarayam, yurgani 67 000 km tashkil etyapti, keyin eshik qismlariga qarasak, eshik qismlari mana bunaqa holatda. Poligimizdan bor, chexolimizdan bor, baram o'rnatilgan ekan. Audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turibmiz, mejikarlarimiz yog'lagan, boshqa hech qanday qo'shimcha narsalar yo'q. Orqalarini ochib o'tirmayman bagajda, bagajda nima borligini aytib o'tdim albatta. Shunga bo'lmagan ekan. Mana yon qismlari ko'rinishi Cobalt yozuvi. Orqada ham mana bunaqa holat. Bu normal, lekin shaxsan tashqi tarafdan ko'rinishlariga gap bo'lishi mumkin emas. Ichki tarafdan ham xuddi shu holat ekan, ichida ham ko'rdinglar mana. Chexollari ham hammasi normal holatda ekan. Mana yoqsinlarning ko'rinishi, ko'p holatda. Xo'p, kraskalariga 100% javob deyishardi ekanlar, hech qayerda kraska yo'q ekan, qarochi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxlari 97 million so'm narx qo'yilgan. Ну, bugün savdosi bo'lgan bo'lishi kerak. Xo'p, sizdami aka? Ega asqari yetdi. Hozir bir daqiqa. Deno, bugun savdo bo'lgan 90 million so'm savdo bo'lgan, berilmagan, variantga ham kelishda bo'laveradi. Variantga eng kami qancha puli bor odam telefon qilsin sizga? 60 million puli bor odam qo'ng'iroq qilsa, qolgani variantga kelishda bo'ladi. Qayerda mashinasi edi? Termiz o'ziniki. Telefon raqamingiz? 90'lik 246 04 41 rakamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana Cobalt ko'rinishi normal, dahshat.